ma'lumotlarga ko'ra surxondaryo viloyatining doimiy aholisi 2023 yil 1 aprel holatiga 2 million 821 ming kishini tashkil etgan va bugun mana shu aholining bir yo'la 2 millionga yaqinini to'palang suv omboridan foydalangan holda kafolatlangan toza ichimlik suv bilan ta'minlash loyihasi amalga oshirilmoqda gap shundaki o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bundan atigi ikki yil oldin ya'ni 2021 yilda termiz shahrida bo'lib o'tgan yig'ilishda surxondaryo viloyatida ichimlik suv bilan bog'liq muammoga alohida to'xtalib to'palang suv ombori ulkan va toza manba ekanini ta'kidlagan hamda uni aholiga yetkazish bo'yicha loyiha tayyorlash vazifasini qo'ygandi mana shu loyiha bugun surxondaryoliklarning ko'z o'ngida real voqelikka aylanmoqda viloyat ahlini necha yillardan buyon qiynab kelayotgan keng mashtabli og'ir muammo bitta mega loyiha doirasida hal etilyapti e'tibor bering loyiha to'liq ishga tushgach viloyatda aholini markazlashgan toza ichimlik suv bilan ta'minlash 90% ga yetkaziladi 16-17 noyabr kunlari prezident shavkat mirziyoyev hududlar iqtisodiyoti hamda muhim ijtimoiy dasturlar ijrosi bilan tanishish maqsadida surxondaryo viloyatida bo'ldi tashrif doirasida davlatimiz rahbari ushbu loyihaning birinchi bosqichini ishga tushirdi ramziy tugmani bosib obi hayot yo'lini ochdi shu bilan bir paytda surxondaryoda gidroenergetika yo'nalishida ham yirik loyihalar boshlanganki buni zarchob 1, zarchob 2 geslari misolida ko'pchilik yaxshi biladi endi viloyatda zarchob 3 kichik gidroelektr ham bunyod etiladi davlatimiz rahbarining tashrifi chog'ida ushbu kichik ges qurilishiga tamal toshi qo'yildi umuman olganda surxondaryo va uning eng olis hududi bo'lgan sari osiyo tumanida asrlar davomida orzu bo'lib kelgan ulkan o'zgarishlar bugun to'la to'kis amalga oshirilyapti dasturimizda o'rin olgan ilk sharh shular xususida bo'ladi mana shu daryo suvini bemalol to'yib to'yib simirib simirib ichsangiz bo'ladi sababi pokiza suv bu to'palang daryosini suvi zilollikda shifobaxishlikda tengi yo'q suv mana shu suvni bemalol qadoqlab sotsangiz ham bo'ladi sababi mutaxassislar o'rganishdi bu suvning qattiqlik darajasi 4%. foiz tog'lardagi qorlar erib kelyapti va yuzlab buloqlar mana shu tepada aytishdi mingta <mimk> buloq bor deyishdi işte. ana shu mingta buloqn suvi jam bo'lib kelayotgan suv davlatimiz rahbari surxondaryo xalqiga mana shunday bir buyuk ne'matni in'om etyapti ota bobolarimiz aytishadiki suv toshdan toshga urilganda pishadi deyishadi yetiladi deyishadi de, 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 de. mana ko'rib turibsiz o'zingiz mana shu toshdan toshga urilib kelayotgan suv bu va bu yana bir yuz ellik to'qqiz kilometr yo'l bosib termizgacha yetib boradi mana shunday qutlug' kunlar mana shunday buyuk ne'mat surxondaryoliklarga muborak bo'lsin deymiz shu nuqtada biroz ortga nazar solsak ikki ming yigirma birinchi yil ikkinchi iyun termizda bo'lib o'tgan yig'ilishda davlatimiz rahbari surxondaryoliklarni shoshirib qo'ygan tashabbusni o'rtaga tashlagan edi yaqin ikki yilda viloyatda bir yarim million aholining ichimlik suvi muammolarini to'liq hal qilish maqsadida birinchi marta to'polong suv omboridan 400 yuz kilometr magistral tarmog' qurish bu katta og'ir lekin juda kerak odamlarni sog'lig'iga ta'sir qiladigan juda katta sharoit imkoniyat bo'ladi iloji boricha tezroq sifatli mana shu masalalarni joy cay joyiga qo'yib to'polang tepalikda suv olib kelamiz o'sha paytlarda viloyatda ichimlik suvi rostdan ham eng og'riqli surxondaryoliklarni qiynab kelayotgan masalalardan biri edi e'tibor bering viloyatda markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlash oltmish foiz atrofida bo'lgan aslida o'sha oltmish foiz ham o'ziga yarasha edi ba'zan bor ba'zida haftalab kelmaydigan suvni odamlar kutib yashashga majbur edi endi qolgan qirq foizning holatini o'zingiz tasavvur qilavering loyiha doirasida suv so, omboridan to termiz shahrigacha uch yuz sakson kilometr metall quvurlar tortilmoqda uning bir yuz ellik to'qqiz kilometri magistral ikki yuz yigirma bir kilometri shahar va tumanlarni bog'lovchi ichki e -sh tarmoqlardir shuningdek suv tozalash bosimni kamaytirish va suv yig'ish inshootlari quriladi bugungi kunda bir yuz qirq yetti kilometr quvur tortib bo'lindi suv tozalash bosimini kamaytirish va beshta suv yig'ish inshooti barpo etildi o'n oltinchi noyabr kuni sarosiyo tumani bog'iston mahallasida ushbu loyihaning birinchi bosqichini ishga tushirish marosimi bo'ldi prezidentimiz shavkat mirziyoyev ramziy tugmani bosib ob hayot yo'lini ochdi surxondaryoni 3 millionga yaqin xalqini ayniqsa sherobod boysun bandixon muzrabod oltinsoy angor jarqo'rg'on denovlarida suv masalasi ancha og'ir desak bu ham to'g'ri shu paytgacha ichimlik suvi borgan xonadonlarga ham suv kuniga o'rtacha 3-4 soatga borardi shu bois og'ir bo'lsa ham 287 million dollarlik katta loyihani boshlagan edik bugun ushbu loyiha doirasida suv tozalash inshooti va bir yuzi sakson kilometrni yo'lni olib borganmiz lekin bir yuz qirq yetti kilometrga trubani olib borganmiz sho'rchi sarasiyo qumqo'rg'on va denovdagi ikki yuz yetmish besh ming aholi xonadonlariga endi uzluksiz ichimlik suvi boradi kelgusi yilda esa biz to'rtta tumanda yana uch yuz yigirma ming aholi uylariga ilk bor markazlashgan ichimlik suv olib kirib beramiz sho'rchi sariosiyo qo'rg'on denovda ichimlik suvi bilan bog'liq masala qolmaydi desak bu ham adolatli haqiqat kelasi yil 380 yuz kilometr quvurlar to'liq yotqizilib jarqo'rg'on bandixon qiziriq sherobod angor muzrobod termiz tumani va termiz shahriga ham 1 milliondan ko'p aholiga tuni kun toza ichimlik suv bo'ladi va buni albatta biz boshlab qo'ydik hamma narsamiz tayyor faqat vaqt kerak bu hali birinchi bosqich loyiha to'liq ishga tushgandan keyin viloyatda suv yetib borish mumkin bo'lgan barcha xonadonlar to'liq qamrab olinadi besh olti yil oldin shunday loyihalar qilamiz deb tasavvur qilsak mumkinmidi qog'ozda ham qo'rqardik gapirishga qog'ozda ham nimaga desangiz kuchimiz ham yo'q edi imkoniyatimiz ham yo'q edi mablag'imiz ham yo'q edi bugun mana shu to'rtta rayonga agar ruxsat bersalaringiz sizlarni guvohlaringda shu ramziy knopkani bossakda ular mana kutib turibdi suv kelyapti obi hayot kelyapti xonimlar va janoblar surxondaryo viloyatining to'rtta tumaniga toza ichimlik suvi yetib bordi barchangizni tabriklaymiz mazkur bosqich ishga tushishi natijasida viloyat aholisining markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanish darajasi 70 foizga yetdi loyihaning ikkinchi bosqichida esa bu ko'rsatkich 90 foizga yetkaziladi bu ezgu va xayrli tashabbusdan faqat surxondaryoliklar ro'shnolik ko'rib qolgani yo'q mamlakat miqyosida 2016 yildan boshlab aholini markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlash borasida juda katta ishlar qilindi ahamiyat bering 2016 yilda Uh, butun mamlakat bo'ylab 60 foiz aholi toza ichimlik suvidan bahramand edi va juda ko'p ishlar qilindi juda katta sarmoya tikilgandan keyin bu ko'rsatkich 2023 yilga kelib yetmish to'rtu o'ndan foizga yetdi uh, tasavvur qiling shu uh, kunga qadar aholini markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlash maqsadlariga 10 trillion so'm mablag' yo'naltirildi Shuning evaziga bir 1176 ta suv inshooti qayta qurildi 21 bir ming kilometr ichimlik suvi tarmoqlari tortildi e'tibor qiling ana shular natijasida 8 million 200 yuz ming aholi ilk marta markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlandi 4 million 800 yuz ming nafar aholimiz esa ichimlik suvi yaxshilanganidan mamnun bo'ldi keling mamlakatda suv ta'minoti borasida amalga oshirilgan ishlarni aniq misollarda ko'rsak qoraqalpog'iston respublikasida qo'ng'irot mo'ynoq magistral suv quvuri barpo etilishi bilan mo'ynoqda 25 mingdan ortiq aholi ilk bora markazlashgan toza ichimlik suvi bilan ta'minlangan bo'lsa surxondaryo viloyatida xo'jamayxona boysun loyihasi tufayli 50 mingdan ortiq aholi kafolatlangan toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi yana bir tarixiy loyiha oqsuv dehqonobod loyihasi natijasida dehqonobodning 116 ta qishlog'idagi 112 yuz o'n ikki ming nafardan ziyod aholi ichimlik suvi bilan ta'minlandi yana bir yirik mega loyiha zarafshon daryosi suvidan foydalanish hisobiga jizzax viloyatining ichimlik suvi ta'minoti tizimini yaxshilash loyihasi tufayli viloyatning 6 ta tuman va shahrdagi 120 yuz ming aholi ilk marta toza ichimlik suvi ichish baxtiga muyassar bo'ldi 600 yuz ming aholining esa ichimlik suvi ta'minoti yaxshilandi davlat rahbarining xalqimizni obo hayot bilan ta'minlash yo'lidagi yana bir tarixiy tashabbusi olot va qorako'l tumanlarida ham o'z aksini topdi 139 million dollar evaziga 230 yuz ming aholi xonadoniga ilk bor ichimlik suvi kirib bordi davlatimiz rahbari mana shunday bir tarixiy surxondaryoliklarga bir hayot hayotbaxsh bir loyihaga start berdi-da. odamlar qanday qabul qilyapti buni bu bizhun katta baxt ya'ni hozir bita to'rtta tumanda beshta rezervuar orqali sakkiz yuz ming aholiga suv yetib boradi odamlarni kayfiyati ta'riflab bo'lmaydi buni hech bir mubolag'asiz aytishimiz kerak davlatimiz rahbari o'zi boshlagan va o'zi nazorat qilgan va o'zi oxiriga yetayotgan loyiha desak bo'ladi albatta ikki hmm. ming yigirma birinchi yil davlatimiz rahbarini no, surxondaryoga tashriflari chog'ida eng katta tashabbuslari shu bo'lgan biz xalqimizga toza ichimlik suvini markazlashgan holda yetkazib berishimiz kerak bu bizni azaliy orzu umidimiz toza suv ichish hmm. haqiqatdan ham bu xalqimizni bir umrlik orzu hmm. maqsadi chunki bunda to'palang suv omboridan chiqadigan suvni to termiz shahrigacha borguncha nafar aholi buni toza ichimlik suv ichish baxtiga musharraf bo'ladi nima demoqchimiz bu to'palang suv omboridan chiqayotgan suv har bir tumanda o'zlar rezervuarlar bilan markaziy 159 km quvur orqali aholiga yetib boradi bu bir sutkada 200 yuz ming metr kub suv ya'ni bir kishi 100 litr suv iste'mol qilganda 2 million aholiga yetadi bir yillik suv sarfi 76 million metr kub bo'ladi bu bizni azaliy orzumuz deganimiz bu suv toza ichishga har qanday standartga to'g'ri keladigan suv ya'ni bir yerde bir tü, su su nâdi, su. bu yerda biza mana suv to'palang suv omboridan suv tozalash inshootiga olinadi suv bu suv tozalash inshooti hozir eng oxirgi texnologiyalar bilan suv tozalash inshooti qurilmoqda men eshitdim bir necha bosqichda suvni qayta tozalar ekanda o'zi to'poalangda suvni shundoq ham ichsa bo'ladi bu suv tozalash inshootida yigirma ikkita bosqichdan o'tadi hozir ichib turgan suv bilan buni solishtirish juda qiyin bu ham tozalik jihatdan ham sanitariya eng asosiysi markazlashgan bu to'palang suv oboridan hozir biz turgan joydan 405 metr balandlikda turibmiz biz termiz shahriga nisbatan bu degani bironta ham nasos stantsiyasi ha. elektr quvvatisiz toza suv o'z oqimi bilan yetib boradi termiz shahrigacha ya'ni biz umuman elektrga deylik xarajatlar qilmaymiz. umuman <giversik> mana shu loyihalar avvalda ham bo'lganda bo'lgan lekin qilinmagan yo'q buni vaqtiga e, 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 bizlar yosh bo'lganda akademik Fyodorov, professor vasilchenkolar kelib tog'larda biz shu bu yerga endi yo'l boradi svet boradi yetmish to'rt yillik u davlat ham o'tib ketdi bo'lmadiku biz qudratli deb bilgan ana shu davlatlar ham qilaydi yoq yo'q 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 buni man buni shuning uchun aytamanki bu bizni prezidentimiz o'zbekiston xalqini baxtiga berilgan ollohni bir ne'mati bunaqa insonlar asrlarga bir keladimi ming yillikka ke bir keladimi besh yuz yilga bir keladimi umrlarini uzoq qilsin man mana shu tog'ni tepasida bir joyga tug'ilib o'sganman xurvatan degan joy bilaman mingta bulog'i bo'lgan hazor chashma deydi mingta buloq dengiz satidan uch ming ikki yuz ming metr balandlikdan chiqyapti a o'sha suvlar mana keldi bu bu suvdan butun termizgacha bir viloyat foydalanyapti lekin vaholanki mana shu ming yillar bo'yi shu suvdan biz faqat qishloq xo'jaligi uchun ishlatdik faqat sug'orish uchun bu suvni biz boshi bilan kelib bir baklashka bir filakka olib borib suvni bir iftor qilsak to'y qilsak ishlatardik lekin xalq bahramond bo'lyapti suv berganni savobi qancha endi buni buyog'ini bilib olasizki prezidentimizga qancha olloh savob beradi rahmon aka siz mana ko'p yillik tibbiyot xodimisiz mana shu loyiha surxon xalqi uchun salomatligi uchun uni deylik hayotini bir toks bo'lishi uchun nima beradi bir sog'ligimizga tibbiy jihatdan uni o'rganishlar nima bir xulosa beryapti avval qanday suv ichayotgan edik u endigisi qanday bo'ladi hammamiz juda xursandmiz butun viloyat surxondaryo viloyat ahli lekin man doktor sifatida shuni aytishim kerakki millat ginofondini asosini tozalashiga yordam beryapti bu tog'ning musaffo suvi uni qordan erib tushgan kerakli minerallari bor suvni ichgan qayerdau tuzi to'la keraksiz moddalar bilan organizmni hmm. to'yintirib keyin uni kasal chaqirib kasal davolaymiz sababini izlab garang bo'lib yotibmiz toza suv ichmagan odam birinchidan qon tomirlarini devoriga tuzlar cho'kib boshlash oqibatida u hamma organga yetib borganda qon hmm. toza bo'lib yetib bormaydi u endi qon tomirlar devoriga tuz to'lishi oqibatida insult kasali juda ko'p gipertaniya degan xafa qonli kasali paydo bo'ladi undan tashqari yurak qon tomirlarining ingichak koroнарный tomirlar deb aytiladi o'shalarni ham pr tuz to'planib qolish tezda qon tomiri devori oldin masalan qiyos qilib aytadigan bo'lsak yigirmalik trubani o'rniga o'nlik trubaga aylanib qoladi ha birinchidan qon ketishi sekinlashadi ikkinchidan uni hajmi kamayadi hmm. sog'liq uchun qancha ishlar qilinyapti lekin mana bu ishi hammasidan ham ortiq turadi chunki bu tibbiyot xodimlarisiz xalqqa davo olib kelyapti biz tibbiyot sohasiga trillionlab bugun pul ajhratyapmiz lekin bu loyiha uni qo'llaydigan fundamenti bu umuman sog'liqni fundamenti endi qarangda u bir emas ikki emas ikki million odamni taqdiriga albatta hammamiz juda xursandmiz toza suvdan lekin buning tibbiy tarafi hammasidan oshib tushadi mega loyihalarni amalga oshirish o'zidan o'zi bo'lmaydi buning uchun juda katta mablag' juda katta mehnat mashaqqat sarflangan biz xalqimiz bilan mana shunday olib borilayotgan islohotlar mana shunday yaratilayotgan sharoitlar uchun faqat shukronalik hissini ham uyg'ota olishimiz kerak buning uchun butun musulxono ahli nomidan sarasoyliklar nomidan prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman katta xizmat qilindi biz o'zimiz sheyrdamiz shu yerda yashaymiz o'zimiz guvohi bo'ldik islom ta'limotida suv hayot manbai sifatida ko'p ta'limotlar bor hatto taorat qilsangiz ham uni o'sha miqdori bor miqdordan ziyoda ishlatma deydi isrof qilma deydi islomda alloh taolo qur'oni azizmi ishanda ey bandalarim bergan ne'matlarni isrof qilmanglar chunki alloh subhanava taolo isrof qilguvchilarni do'st tutmaydi deydi shuning uchun çün, biz xalqimizdan iltimos qilamizki shu hayot manbeli bo'lgan musaffo toza suv ichimlik ta'minlanyapti inshaalloh xudo xohlasa buni bir tejamkorlik bilan ehtiyotkorlik bilan kerakligicha ishlatib içi ichimlik suvini boshqalarga yetkazib berishga harakat qilsak yaxshi bo'ladi chunki bu musaffo suvdan butun surxondaryo ahli umidvor alloh taolo sh xyrli ishlarni oxiriga yetkazishga xudo muddadgor bo'lsin muhtaram yurtboshimiz qadamlari muborak bo'lsin to'palang daryosi yaratganning vohaliklarga surxondaryoliklarga bergan katta ne'mati yillar davomida surxondaryoliklar mana shu yurt kishilari mana shu daryoni suvidan ichdi qishloq xo'jaligida foydalandi ekin tikin qildi ziroat yetishtirdi chorvachilik bilan shug'ullandi o'tgan asrga kelib to'palang daryosida bir ming to'qqiz yuz oltmish to'qqizinchi yilda suvombor qurilish loyihasiga kirishilgan lekin uzoq muddat davomida bu ish amalga oshmay kelgan bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yilga kelib sharof rashidov tashabbusi bilan mana shu suv suvomborning birinchi to'g'onlari qurilgan va ikki ming oltinchi yilga kelib ikkita kichikgina agregat o'rnatilib ges foydalanishga topshirilgan bor yo'g'i o'n olti megavatga teng bo'lgan gidroeektr stansiyasi qurilgan buni imkoniyatlardan to'liq foydalanilmadi yillar osha lekin davlatimiz rahbarining 2019 yilda surxondaryo viloyatiga tashrifi to'polang daryosini barcha imkoniyatlarini ishga solishga zamin yaratdi davlatimiz rahbari aynan shu yerga kelib katta topshiriqlar berdi buni negizida bir nechta geslar qurilishi haqida topshiriq bergan edi va qisqa muddat ichida to'polang gesida katta modernizatsiya ishlari amalga oshirildi va zarchob 1 va zarchob 2 geslari foydalanishga topshirildi to'polon gidroelektr stansiyasi aslida ges quvvatini 10 baravargacha ko'paytirish imkoniyati borligi hech kimning xayoliga kelmagan kelgan taqdirda ham buning uchun na mablag' na texnika na xohish bor edi izlagan imkon topishi kuchli xohish va shijoat barqaror bo'lgan joyda hammasiga erishish mumkin ekan buni o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev mana shu gidroelektr stansiyasi misolida ham ro'y rost isbotlab qo'ydi gap shundaki davlatimiz rahbari 2019 yil aprel oyida bu yerga tashrif buyurganda yana ikkita gidroagregat qurish yuzasidan topshiriq bergan edi va shiddat bilan ushbu topshiriq ijrosiga kirishildi ya'ni suv ombori to'g'oni yigirma metrga ko'tarilib sig'imi uch yuz sakson million kub metrdan besh yuz million kub metrga yetkazildi o'n olti megavat edida shu kungacha endi bir yuz yetmish besh bir yuz yetmish o'n baravar shunday o'n o'n olti megavatt masalan aholini qamrab olish nuqtai e, nazardan qancha bo'ladi va endigisi bizga endi shunisi muhimda onadonlarga kirib boradigan nur yorug'likni hisobini qilamiz biz doim o'n olti megavat haqida gapirsak bu bitta tumanga yetmas edi masalan sariosiyo tumani bugungi kunda yigirma uch yigirma besh megavatt oladi hatto sarosiyoga ham yetmaydi hatto saroosiyoga ham yetmas edi hozirgi ishlab turgan 175 yuz yetmish besh megavatimiz surxondaryo viloyatini beshta oltita tumaniga yetadi bir modernizatsiya oqibatida 10 karra ko'p imkoniyatga ega bo'lyapmiz-da. endi asror <laughs> aka meni bir savol o'ylantiradi. mana 2006 yilda ishga tushgan ekan 16 olti megavatgi ishlaganmiz to 2023 yilgacha shu quvvat bilan ishlab da nimaga bu imkoniyatdan foydalanilmagan xabaringiz bor o'n to'qqizinchi yilda prezidentimiz tashrif buyurdilar to'palang suv ombori to'palang gesiga va shu yerni o'zida topshiriq berdilar to'palang gesni modernizatsiyasiga o'sha jarayondan boshlanib ketdi va mana uch yilga yetar yetmas modernizatsiya bo'lib bir yuz yetmish besh megavat tayyor bo'ldi hech ikkilanmasdan aytish mumkin bu imkoniyatni o'n baravarga ortishi davlat rahbarini tashabbusi albatta albatta shunday bo'ldi loyiha o'tgan yillar mobaynida har doim davlatimiz rahbarining diqqat markazida bo'lib keldi deylik shu yil martda surxondaryo viloyatiga tashrif chog'ida to'polong gidroelektr stansiyasini modernizatsiya qilish loyihasi foydalanishga topshirilgan edi bu galgi tashrif chog'ida davlatimiz rahbari ish jarayoni bilan yaqindan tanishdi prezidentimiz kelganlarida bu yerda hali quvvatli bunday inshootlar yo'q edilar prezidentimiz bir kelib ko'rib birdan o'sha paytda reja qilgan bu to'palang dayrosi endi surxondaryoning emas respublikaning faxri o'sha paytda xalqimizga svet yo'q xalq qiynaladi kechayu kunduz bir oylab svet yo'q bir soat beradi ikki soat shuni shavkat miromonovich uzoqni ko'zlab reja qilgan ekanlar mana endi qarang xudoga ming shukur qancha kuch quvvat bu kechaniki mana el xalqni gapini qarang bu narsani ko'rib bu e bizlar palvon davralarda yuramiz hajga borib kelgan onaxonlarimiz otaxonlarimizni hammasini duosini aytmayi oldin mana shu isha o'n olti o' n megavattga tushib qoluvdi prezidentimiz buni boshida turib kontrolga olib birdan ikki uch yil ichida bunday miqyosda ko'tarilish bu hazil ish emas bu katta mehnat shu saraso xalqi nomidan o'zbekiston prezidenti shavkat miromonovichga uzoq umr baxt saodat oilalari bilan doimo el xalqimi sog' bo'lsinlar tashrif doirasida to'palang daryosi negizida gidroenergetika quvvatlarini oshirish bo'yicha taqdimot o'tkazildi ya'ni shu yo'nalishda yigirmata istiqbolli loyiha shakllantirilgan bo'lib ular kelgusi yillarda daryoning yuqori qismida quriladi ularning umumiy quvvati ikki yuz oltmish to'rt megavatt bo'lishi rejalashtirilgan davlatimiz rahbari bu ishlarni kengaytirib har bir soy imkoniyati bor har bir mahallada mikrogeslar barpo etish mumkinligini ta'kidladi asror aka mana biz turgan joy demak mana bu nuqtada albatta bu to'palangiz hisoblanadi 175 MW. bundan tashqari to'palang daryosini istiqbolli loyihalari haqida to'palang suv omboridan yuqori qismida bir necha kichik va o'rta geslar qurish rejalashtirilgan bu ham yo'l qurilish jarayoni boshlangan bularda 24 yilda geslarni o'rganib yana qurilish ishlari boshlanadi tog'li hudud hisoblanadi bu geslarga olib boruvchi yo'llar hozirgi kunda qurilyapti ikki yuz megavatdan oshiq shu yuqori to'palang qismida quvvat olish rejamizda bor o'ttizinchi yilgacha shu o'zimizga marra qilib olganmiz kichik geslar va o'rta geslar masalan kishtud gesi rejalashtirilgan ellik megavatt bo'lishi mizod gesi rejalashtirilgan yigirma besh megavatt bo'lishi va ba kichik boshqa geslarni ham yuqori to'palang zonasida qurish rejalashtirilgan demak mana bu yangi qurilajak geslarni hisobiga -ge biz 200 megawatttan art kuvveti er şams. Kendi şun değil. Şabketler aman bizde kıyam işlerini ma özümle aklını sıktır olmayan. Hangi da hisara kanalcaydı hazır kanalı böyle yaptı. Geçler işleri yaptı. Bu çok halkımızda tesislerin tamirleri yaptı. Ama ciddi hazır <laughs> bir öz etmiş megawatt çok belli yaptı. Top balık dam basini 500 milyon küp suyu geli yaptı. albatta bu xalqimizni suv bilan ham ta'minlaydi svet bilan ta'minlaydi bu bizlar uchun yangi o'zbekiston uchun yana geslar quriladi obodonchilikbo'lyapti kun sayin obod bo'lib ketyapti albatta shu hammasi prezidentimiz shavkat mirziyoyev miromonovichni tashabbuslari to'palang daryosining yuqori oqimida mana shu kichik kichik geslar qurish maqsadida o'rganishlar olib borilganida ya'ni yo'l o'tkazish asnosida aniqlangan yana katta boyliklarimiz bor ya'ni to'polang daryosi bu hudud uchun bir ne'mat dedik uni isbot sifatida mana bu kunday kundayjuvoz qishlog'ida 8 million tonna zaxiraga ega bo'lgan ko'mir koni aniqlangan va bu yilni o'zida 20 ming tonna ko'mir aholiga yetkazib berildi 2024 yilda esa aynan shu ko'mir konidan 100 ming tonna ko'mir olish rejalashtirilgan o'rganish ishlari natijasida yana bir katta kon aniqlandi bu oq marmar koni bu konni ham zaxirasi juda katta 8-10 million tonna oqlik darajasi 87-92%, ya'ni juda ham sifatli marmar aniqlangan hozirgi kunda aynan shu marmar qoniga yo'l qurilish ishlari davom etyapti ayni yo'nalishdagi ishlar davom ettirilib daryoning quyi qismida yana bir kichik ges zarchob uch loyihasi ishlab chiqildi davlatimiz rahbarining bu galga tashrif chog'ida uning qurilishiga tamal tosh qo'yildi assalomu alaykum hurmatli zarchob uch qurilishini ohash uchun ruxsat berishingizni so'raymiz surxondaryo <laughs> xalqimizni manfaatlari uchun ekin energiya ishlab chiqarish uchun foydali katta loyiha bo'ladi kecha surxondaryoliklarni <laughs> <laughs> ko'ngli ham mana shu to'palangday jo'shib hapqirib hayqirib oqdi sababi davlatimiz rahbari ayni shu nuqtada yana bitta ges tamal toshini qo'ydi 16 megavat quvvatga ega bo'lgan zarchop 3 gesi ayni shu manzilda quriladi va to'palang geslar kaskadi hosil bo'lyapti bugungi kunda menga bir otaxon aytdi to'palangni shuncha qudrati shuncha quvvati bor ekan biz bilmay yurgan ekanmiz davlatimiz rahbari kelib buni bizga kashf qilib berdi deyapti yaqin kelajakda mana shu to'polang geslar kaskadidagi to'rtta ges ikki yuz oltmish quvvat bera boshlaydi zarchob 3 ta yiliga 70 million kilovat soat ekologik toza elektr energiyasi ishlab chiqariladi hozirgi tizim bo'yicha daryo suvi maxsus bosim ostida avval to'palang gesiga yo'naltiriladi undan keyin bir biridan uncha uzoq bo'lmagan zarchob stansiyalardagi parraklarni aylantiradi qalovni topsang qor ham yonadi deganlari shu aslida kuni <laughs> kechib davlatimiz rahbari kelib mana shu yangi loyihani ochishlari chunki shavkat miromonovich bizni xalqimizga qayergaki borsalar yangilik bo'ladi ha shavka, ha, yaxshilik bo'ladi yangilik bo'ladi o'zgarish bo'ladi Sharqonga keldilar shahar bo'ldi 5 yil oldin bu yerga keldilar qurilishlar bo'ldi yangilik bo'ldi mana suv boshqa endi buna aqida lekin mana bu loyiha bu degani yangi bir ges mana bu zarchob usti loyihasi ishga tushadigan bo'lsa nechi kishilar ish bilan ta'minlanadi qancha elektr energiyasi ishlab chiqariladi bu kaskad bunday olib qaraganda bu juda katta ish bo'lyapti katta xursandchilik katta ishodiyona xalq uchun lekin buni endi hurmatli tashabbus prezidentimizdan chiqyaptiki ertaga xalqimizni farovonligi yo'lida mamlakatimizni bunyodkorligi yo'lida yangi o'zbekiston qurilyapti yangi o'zbekistonga yangi ish loyihalari kerak yangi ish joylari kerak yangi kadrlar kerak buning uchun sharoit kerak sharoitni bugun bizlar qurishimiz kerak mana shunday inson mana shunday buyuk bunyodkor shunday katta kuchli bunyodkor bunyodkor bo'lganda ham juda kuchli bunyodkor dunyoni eng katta man degan reformatorlari bilan davlatlarni reforma qilish uchun katta reformatorlar kerak ana shunday katta reformatorlardan birini men shavkat miromonovich deb bilaman u kishidagi fikr butun xalqni fikri u kishini dardi xalq dardi odamlarni ko'ngliga kirish odamlarni rozi qilish odamlar hozir aytyapti hozirdan rejalashtiryapti ges bo'lyapti svet kuchli bo'ladi <laughs> hamma joy yaxshi bo'ladi endi mana zavodlar quringlar korxonalar quringlar demak mana prezident keldilarmi zarchob o'ch ojе boshlanyapti odamlar hozir loyiha tuzish bilan ovora qanday qilaylik xursandchilikda endi xalqni o'rgatdilarda prezidentimiz endi yotib qolgan odamlarni uyqudan uyg'otishdi ko'rsatdilar xalqqa ey inson uyg'on bu prezidentimizni gapi odamlarni rozi qilinglar deydi davlatimiz rahbari qaysi viloyatga bormasin har doim o'sha hududda yashayotgan oddiy odamlarning hayoti turmushi bilan qiziqadi ularning qanday yashayotgani nimaning orqasidan tirikchilik qilayotganiyu farzandlari qanday maktabda o'qiyotganigacha mahallalardagi tibbiyot punktlarida yaratilgan sharoitlardan tortib obodonlashtirish masalalarigacha bari barini e'tibordan chetda qoldirmaydi ular xususida mahalla ahli bilan samimiy suhbat qurib ularning fikrlarini bilgisi keladi sebzor mahallasida ham shunday bo'ldi prezident mahalla ahli bilan yuzma yuz turib bugungi osuda hayot va kelgusi rejalar haqida dilkash suhbat qurdi bugungi kunda ushbu mahallada to'rtta korxona yigirmadan ortiq savdo va xizmat ko'rsatish obyektlarida shu yerlik yoshlar mehnat qilib oilalarga fayz baraka olib kirmoqda mahallada bog'dorchilik chorvachilik va sabzavotchilik juda yaxshi rivojlangan o'ttizdan ortiq dehqon va fermer xo'jaliklari faoliyat yuritayapti yaqinda mahalla hududida kichik tibbiyot punkti tashkil etildi davlat rahbari undagi sharoitlarni ham ko'zdan kechirdi